Spark kerak mi? Qo'lingga kitob ol. Bu yaxshi motivatsiya ortidan minglab yoshlar kitobga mehr qo'ydi. Yuksak natijalarga erishmoqda. Ularning safidan o'rin olishni istaganlar esa yildan yilga ortib boryapti. Shu kunlarda Yosh kitobxon respublika ko'rik-tanlovining hududiy bosqichlari o'tkazilmoqda. Yosh kitobxon tanlovining birinchi kunida 10-14 yosh toifasidagi 15 nafar ishtirokchilar o'zaro kuch sinashdi. Dastlab kitobsevarlar raqamlar tanladi. Shundan so'ng ekspertlar jamoasi tomoshabinlar orasidan xolislar yordamida ushbu yosh toifasidagi qatnashchilar uchun tanlangan 3ta shart joylangan konvertlarni ochdi va birinchi buyuk mutafakkir va adib shartiga start berildi. Birinchi shart yakunida tomoshabinlar va ishtirokchilar hamda hakamlarning o'zaro bahslarga sabab bo'lgan vaziyatlar ham yuz berdi. Aniqrog'i bitta ishtirokchi tomonidan O'zbekiston yozuvchisi Xudoyberdi To'xtaboyev tavallud sanasi bilan bog'liq ma'lumot darslik va hakamlar manbasi bilan bir-biriga to'g'ri kelmay qolganligi haqidagi murojaat katta bahslarni yuzaga keltirdi. Xudoyberdi To'xtaboyev 33 dedi ustoz. Xo'p, eshiting. Hozir Xudoyberdi To'xtaboyev biz darslik bo'yicha o'qiganmiz. Manbalar. Hozir men endi mutaxassis emasman. 32 yil. Mabitaga to'xtang, mayli. Men mutaxassis emasman. Hozir menga bitta ish qilaylik ustoz, mayli. Buni ham yoshlar tomon bo'laylik. Bize prensipli kimeyimiz mi? Razım ben. Kendiyle, bence uşa manbağını topasını, kitap topasını hazır, kitap topasını, uşa manbağı ucun stozladan ben eğer ruhsat verseyle, bilgilengen miktardaki 15 bal koygen bu siz, eğer bu hakikaten 32. yıl doğurgenli bir ilan koygen bu siz, 5 bal koşu veririz. Bu ne demiş namazı? Eğer uşa manbağını topsın. Çünkü kitap handa ayrılmaz, değil mi? Hozir bu yerda mayli 32-33 degan narsa muammo bo'lyapti. To'g'ri, maktab darsligida Xudoyberdi To'xtaboyevni 32 yilda tug'ilgan deb kiritilgan. U aniq manba. Men bilaman buni. Nimalarda qo'llanmalarda ba'zi bir internet ma'lumotlarda 33 deb berilgan. Bizda hozir bu muammo bo'lmasligi kerak. Çünkü biz manaşılarını hammasını hisobga olgan holatda biz balni qo'yapmiz bu yigitga. Doğru mu? Şu üçün bize hazır hakemler bilen gelip 5 bal koydarıp bal koydu. Yani 5-5-5 ortak sopta o şey yazıp koyun hazırda o zide. Ben hemen sütten tasvir geldim. Şu bal için, şu yigitçe için 15-5 bal koydu. Tanlovning birinchi shartida ishtirokchilarning chiqishlari va savollarga javoblardan ular puxta tayyorgarlik ko'rmagandek tasavvurni bergan bo'lsa, ikkinchi shartdagi bahslarda ayrim kitobxonlar hayajondanmi yoki katta minbarga birinchi marta chiqishidanmi biroz fikrlarini jamlashda qiynaldi. Aksariyat qatnashchilar badiiy asar bilimdoni shartida parchalarning qaysi asardan keltirilganligini topa olmadi. So'nggi erkin mavzu shartida kitobxonlar ancha dadil va ravon javob berishga harakat qildi. Berilgan savollarga ma'lumoti bor bilimdonlar imkon qadar javob berib shartlardan osongina o'tdi. Umumiy hisob kitoblarga ko'ra yakunda birinchi yosh toifasida eng yuqori balni to'plagan Zuhraxon Xushmurodova tanlovning respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Bu tanlovga birinchi marta qatnashishim va g'olib bo'lishimni umuman kutmagan edim. Lekin istagandim. To'g'ri, o'qigan kitoblarim foyda berdi va bugun g'olib bo'ldim. Imkon qadar harakat qilaman. O'zimning yosh toifamda respublika bosqichida ham faol ishtirok etib, birinchi o'rinni egallashga. Kitobsevarlar tanlovi Surxondaryo viloyat bosqichining birinchi yosh toifasida vohamiz shanini himoya qiladigan kitobxonga keyingi bosqichda omad tilab qolamiz. Maloqat Mengliqulova, Mirkomil Majidov, Surxondaryo yoshlari.